Qarzi bor kishi umriga borsa bo'lamdi yoki oldi bilan qarzni qaytarish kerakmi? Alloh taolaning berishga qodir bo'lgan kishilarning Alloh uchun Baytullohga berishi ularga farz qilindi degan oyatdagi qodir bo'lish shartiga asosan haj o'zining zarur ehtiyojlaridan eshingan holda berib kelishning chiqimlarga va qaytib kelib bo'lguncha bola chaqalarga yetkidek xarajatga chiqina oladigan kishiga yo'l tinch, omon bo'lsa, ondan umrida bir qitim farzdir. Şuna hajni niyat qilguchi qarzlarni to'lab bo'lgan bo'lishi, shundaqla yuqorqi shartlarga to'shadigan bo'lish kerak. Hatto Imom Abu Yusufning yurtiga qaytib kelgandan keyin bir oy yetkida xarajati bo'lish kerak deganligimi naql qilingan. Demak, qarzdan ishni olmagan kishi o'z pulida haj qila olmaydi. Hajga to'salg'i bo'ladigan qarz deganda nuqul boshqalardan o'tni olgan qarzlar ko'zda tutilmaydi. Belki her türlük naqnisi qarz, to'lam, shundaqla umumiy fikrlarning haqqi bo'lmuş zakat, nazr, fidya, kaffarat va hokazolar hammasi mushu doiraga kiradi. Shunga qarzlar kishining qarzni to'lab bo'lmaguncha hajga berishi farz emas. Naqnisi qarz ijtimoiy farovonlikning taqozosi. Fikr miskinlarning haqqiga chetildigan zakatni ado qilmay turib, ahli oilasini hadidan ziyoda qisib, jon jahli bilan hajga markazlashgan kishining haji barchadan behojat haq taologa kerak emas. Bu ahvolda kishining qilgan haji o'z iqtisodi bilan emas, boshqalarning haqqi badiiy qilingan haj bo'ladi-da, iqtisodiy jihatdan qurbi yetish shartini hozirlamagan bo'ladi. Hatto qo'lidagi iqtisodiy qarzni to'lashdan iborat farzga sarf qilmay, o'ziga farz bo'lgan hajga sarf qilganligi qarz egalarining shundaqla bola chaqalarning haqqini kechiktirib o'tganligi va orqaga so'rganligi tufayli gunohkor bo'ladi. Hajga bormoqchi bo'lgan kishining vaqti to'shib qolgan qarzi bo'lsa, birovning haqqi chetilganlik sababli qarz egasining qarzini talab qilib, qarzdorni safardan to'xtatib qo'yish haqqi bo'ladi. Agar kishining qo'lida ma'lum moddiy mol-mulk bo'lsa-mu, o'zi va bola chaqalar ehtiyojli turuqlik faqatla haj uchun setib etishi to'g'ri emas. Ammo ehtiyojdan ortiq mol-mulk bo'lsa, u kishi farz hajning iqtisodiy shartini hozirlagan hisoblanadi-da, bularni darhol naqbulga aylantirib hajga minishi vojibdir. Hajga berib kelish o'tmishda emas, kunimizdami ko'proq rasxot va vaqt talab qiladigan bir amaldir. Haj faoliyatlari va safarining ranju mushaqqatimi hojining tan salomatligiga aziyat elib keladi. Hatto kishi bu safarda yoki shaytonga tosh etish va Arafatda turish jarayonidagi qisqanchilikdan yoki har qanday bahona sabab yoki sababsizlar Robbining huzuriga ketib qolishi mumkin. Qarzdor hoji olimodiz o'lib ketsa, agar qarz hujjatlanmagan bo'lsa, varislar qarzdan tinilishi mumkin. Shunga qarzdor turib hajga bormoqchi bo'lsa, qarz egalarining ijozatini olish kerak. Agar qarz egalari muhlat berib, qarzni kechiktirib to'lashiga rozi bo'lsa, shundaqla hajda yoki yo'lda o'lib ketsa, qarzdan rozi bo'lib ketganligini aytsa, andan borsa bo'ladi. Shundaqdimi qarzdan qaytara olishga ko'zi yetishi va ishonchi bo'lishi kerak. Balkim haj safari uningga halol yo'li bilan kirim qilish yo'lini echitishi mumkin. Shundaqdimi hajga berib qolsa, qarzini qaytara olmasligidan ansirsa yoki hajga ketganlikdan ishi va kirimi to'xtab, qarzni qaytara olmaslik ehtimolligi cho'ng bo'lsa, yanada bormaslik lozim. Agar kishi qarzni to'lamay hajga borgan bo'lsa, qilgan haji inovatlik bo'lamdi. Deganda Imom Ibn Qudama rahimahulloh gadinida bu turlik haqlar bo'lgan kishi haj qilib, bu haqlarni zoyi qilmasmi, uning haji to'g'ri. Chunki bu haqlar yanada uning gadinda degan. Lekin bu kishiga aslida haj farz bo'lmay turib qilgan ushbu inovatlik haji farz hajiga hisob bo'lib, gadinda farz haj soqit bo'lamdi deganda uni jazm qilish basim mushkuldir. Chunki olimlar bu xil ahvolda birdek qarashga kelolmagan. Shunga mumkin qadar keyin iqtisodiy jihatdan qurbi yetganda farz hajni ado qilish kerak. Xalqimizda haj qilsalar qul haqqidan xolos bo'lib, onadan tug'ilma bo'lib ketadi deydigan gap bor. Bu asossiz gap. Chunki Allohning haqqi kengchilik asosida, qul haqqi datalash asosida degan fiqhiy qoida bo'yicha banda har qancha gunohkor bo'lsa-mu, Allohga sherik keltirmagan bo'lsa-la, ixlos bilan layoqatli haj qilsa, Alloh taologa qilgan gunohlaridan forig' bo'lgani bilan qul haqqidan faqat uni egasiga ado qilish yoki haq egasini rozi qilish bilanla xalos bo'ladi. Alloh taolo hech nimaga muhtoj bo'lmag'achqa o'zining sof haqqini bandirga mehribonligidan afu qilib o'tadi. Shunga qasr namoz, tayammum qatorliq kengchiliklar Allohning sof haqlaridan bo'lib, hajning qarzdorga qodir bo'lish sharti hozirlanmaganlikdan farz bo'lmasligi shu jumladandir. Lekin banda ojiz, muhtoj bo'lguchidir. Shunga bandalar aro haqda ko'pincha ahvolda haqdor afu qilib qo'lida yetarli iqtisodiy bor ayol mahrami bilan hajga bora oladigan imkoniyati bo'lsa,
eri qarzdor tursimi hajga berish kerak. Chunki u ayolning hajga qurbati yetidi. Erining qarzini to'lash ixtiyori yordam qatoridagi nafli bo'lib, farz haj buning oldida turdi. Hajga berish uchun qarz olishmi olimlarning birdek ijmosi bilan farz emas. Chunki qurb yetish hajning farz bo'lishining shartidir. Farz bo'lish uchun shart qilingan narsani qo'lga keltirish farz emas. Bu borada umumiy qoida shuki, pul mol asos qilingan har qanday ibodatda pul molning ilkida bo'lishiga qaraladi. Pul molni ilkiga kirgizish talab qilinmaydi. Abdullah ibn Abi Awfa radhiyallohu anhumadan kishi qarz olib hajga borsa bo'lamdi deb so'ralganda, qarz olmay ishlab Allohdan rizq tilaydi, hajga bormaydi deb javob bergan. Imom Shofiymi safardagi bola chaqalarga ketarlik turmush xarajatini taq qila olmagan kishiga haj farz bo'lmaydi degan. Hamda umr qilishning hukmi ustida to'xtalgan bo'lsak, olimlar tunji qitimdan keyin qilgan umrining farz emasligida birdek ittifoqdadir. Hanafi va Malikiylarda mo'tabar qarash umrda bir qitim umr qilish sunnati muakkida. Shofiy va Hanbalilarning qarashida umrda bir qitim umr qilish farzdir. Yig'ib aytganda, mubodo bir qitim bo'lsa-mu umr qilishni hajga o'xshash farz desakmi, qarzdor holatda umr qilishning hukmi yuqorida aytilgandek mutlaq farz hajning hukmidan chiqib ketilmaydi. Farz emas degan qarashni tutgan taqdirda texmi shundoq bo'ladi. Vallohu a'lam bis-savob. Fatvoda doktor Abdul Aziz rahmatulloh.